Hozirda tadbirimizni ochishdan oldin, boshlashdan oldin bitta narsani iltimos qilib ko'rgan bo'lardik. Hozirda bizda ishtirokchilar kechikayotganini guvohi bo'lyapmiz. Bunga sabab Toshkentimiz shahrida ozgina probkalar yuzaga kelgani va yetib kelishga ozgina cho'zilibotdi. Agar imkon bo'lsa, shu 1-chi, 2-chi, 3-chi, 4-chi qatorlarimizni to'ldirib olsak, bu yo chetdagilar ham o'rtaga o'tib olsa yaxshiroq bo'lgan bo'lardi. Juda ham ajoyib. Xudo xolisa tadbirimizni ochishdan oldin, boshlashdan oldin bir narsani aytib o'tishimiz kerak. Hozirgi kunda hozir ko'rib turibmizki, o'zimiz tengqur yoshlar va o'zimizda soha dizayner, IT, shunga o'xshagan sohalarni yoshlar juda ham ko'p o'ziga o'rganishyapti, bu ustida ishlashyapti, lekin bitta savol bor. Kasb o'rgangani bilan biz ularga qanday narsalarni prezentatsiya qilsak bo'ladi yoki mana taqdimot qilsak bo'ladi? Shu muammolarni yechish maqsadida axborot texnologiyalar iqtisodiyot taraqqiyoti markazi bilan birgalikda bu tadbirni uyushtirdik, Infactor bilan birgalikda. Bu tadbirni ochib berish uchun raqamli iqtisodiyotlar bo'limi boshlig'i Sagadov Dilshod akamizni davramizga taklif qilib qolamiz. Qarshiligingiz bilan. Marhamat. Avvalambor assalomu alaykum. Sizga ko'proq ishonch bildirilyapti, bilayotgan bo'lsanglar. Shu munosabat bilan shu tadbirni sizlarga davlatimiz tomonidan sohani qo'llagan holda yoshlarni ish bilan qo'shimcha daromad topish, ya'ni shu o'zi xohlagan vaqtida, o'zi xohlagan paytida ishlab pul topib oilasiga, uyiga, ya'ni foydali ish bilan band qilish maqsadimiz. Qo'shimchaga juda ham ko'p freelancerlar bor, ya'ni freelancerlar deb aytiladi. Bu ish bilan ta'minlanayotganlarni bu yo'nalish. Hozirgi kunda O'zbekistonda 1 million dollardan oshuv shu orqali daromad topgan insonlar bor, freelancer orqali. Ularni ham biza keyingi yotdi o'zi. Sizlar shunaqa muvaffaqiyatli inson ekansizlar, shu tadbirga kelib foydalanib qolishga ega bo'lasizlar. Chunki hozirgi kundagi spikerimiz faqat teorik emas, faqat prosta og'izda gapiradigan emas, shu natijaga ko'rsatgan, natijasi bor, o'zini juda ham katta jamoasi bor insonlardan chaqirganmiz. Ko'p jurnalistlar kirmoqchi bo'lgan, undan intervyu olish maqsadida. Lekin Steve Jobs vaqtim yo'q, ishim ko'p deb ular bilan ko'p vaqt ajratmagan, chunki unumli foydalanishim kerak, vaqtimni to'g'ri yo'naltirishim kerak degan ko'p vaqt ajratmagan. Sababi qo'yishmagan ommaviy axborot vositalari vaqt ajratmasangiz bo'lmasa ekan, shu bir og'iz sizdan intervyu olishmoqchi deganda bo'pti, men vaqt ajrataman, faqat 5 minut unaqa ko'p emas degan. Keyin jurnalistlar kelishilgan, hamma o'zi beradigan savolimiz aniq, qanaqa qilib shu muvaffaqiyatlarga erishgansiz, qanaqa qilib milliarderga aylangansiz deganda o'sha savollar beramiz deganda kirgan Steve Jobs oldiga kirishgan, o'tirgan. O'shanda bizani shu savolingiz bor, shu ommaga yoritmoqchimiz sizni. Qanaqa qilib shu anaqa muvaffaqiyatga erishgansiz, qanaqa qilib shunaqa boy bo'lgansiz, shu odamlarga ham o'rgatsangiz, shu masalada oldingizga kiruvdik deyishganda, yoritib beramiz deyishganda, cho'nchagini ko'ylagan ekanda, cho'nchagidan portmonini chiqarib, ichidan bankski chek yozadigan qog'ozini olib qo'l qo'ygan ekan deb bundoq yirtib o'sha anaqaga bergan ekan jurnalistga. Jurnalistnikin masalan pul so'ragani kelganim yo'q, men sendan qanaqa qilib boyish yo'lini, qanaqa qilib muvaffaqiyatga erishish yo'lini so'ragani keldim. Seni oldinga hamma pul so'rab keladimi, menga siraz shunaqa qo'limga chek beryapsan deganda yana qaytarib shundoq chekka olib yana portmonensiga taxlab solib, men seni savolingni tushundim degan, men seni savolingga javob bermoqchiman degan. Hozir san degan dunyodagi eng badavlat jurnalist bo'lishing mumkin edi, lekin san shu imkoniyatdan foydalanmading. Men seni savolingga javob bermoqchi edim. Men har bir imkoniyatdan unumli foydalanganman, o'shaning uchun men dunyodagi eng badavlat insonlarga aylanganman degan ekan-da.
Uşan çün sildiyem bu cüdiyem kotte imkaniyet, şu imkaniyetlerden unumli faydalanile. Çünkü tecrübede kullengen, %100 işlep kevatken, cüde profesyonel speakerizi çakırgenmize, mene hazır, ulan ilan kılalı, rahmet. Cüde ham, rahmet kottakal, hazır. Yine bir dersen de iyi görüşürüz gene. Tadlarımız boşlanıştan oldu, hazır, mene saat torularım buldu. Bir saat devamıdır, buna çıksın barıdı ve bundan kıyım, kongi break ve network. Ham ko'p narsalarni o'rganganmiz, bilamiz. Hozirgi kunda o'zimiz ham shu darajaga yetib kelishdi. Abdusattor akadan juda ham ko'p maslahatlar va bilimlarni olganligimiz uchun hozir sizlarning oldingizda turganmiz balki. Abdusattor aka, sizga so'z beramiz. Keling aka, qarshi kelinglar bilan. Assalomu alaykum. Qalaysiz? Xo'p, bu to'g'ridan ishlayapti. Bu to'g'ridan to'g'ri ishlaydi, xudo xolasa. Tadbirimizni ochiq deb e'lon qilamiz. Rahmat. Xo'p, sizlarga assalomu alaykum. Uzr, yarim soat kech boshlandi. O'zicha men bu freelancerlikda birinchi qo'yilgan narsa bu deadline-da. Faraz qiladigan bo'lsak, meni bittasi xafa qildi. Anglab olingan. Ammo sizlardan boshqa odamlar, ya'ni 65 tani ichidan ma'lum bir odamlar kelmagan. Bu degani 800 ta qolgan odam, 835 ta odamni ichidan kelishi mumkin bo'lgan odamlarni joyini band qilishgan va ular kelmagan. Bu degani mas'uliyatsizlik. Agar ular ertaga freelancer bo'lgan xuddi shu narsani qilsa, ularni haydab yuborishadi. Yaxshi direktor yoki yaxshi feedback beradigan odam ularga minus 0, 0 qo'yadi ularga yoki minus 1 qo'yadi. Shuning uchun birinchi navbatda deadline'ga amal qilish kerak. Xullas, mavzuni nomini qarashmagandir, lekin hozirda farazi oladigan bo'lsak, eng katta-katta kompaniyalarni taxminan 70% xodimlari o'zlarining uyida ishlashadi. Sababi oddiy. Misol uchun men ham, menda ham 3D model dasturchilar o'tiradi-da va ularning har bittasini joyini hisoblasak, arendaga ketadigan bo'lsa, kishi boshiga taxminan $70 to'g'ri keladi. Ya'ni bitta odamning arendasi, uni joy va unga kompyuter berishingiz va kommunalkalari bilan $70, nari borsa $100 aylanadi. Bu oddiy Toshkentdagi ana joylar. Oddiy joylar. Yevropaga boshqa joylar juda qimmatga aylanadi. Xo'p, buni qanday o'tkazsam bo'ladi? Ver. Xo'p, men TradeRoo platformasining eng yuqori bahoga ega freelancer hisoblanaman. Ya'ni TradeRoo platformasida birinchi o'rinda turamiz model sotish bo'yicha, ya'ni reputatsiya bo'yicha. Bu savdo hali ko'rsatilmagan. Dizipro o'quv markazimiz bor va biz bu yerdagi talabalar bilan o'zimizga kerakli kadrlarni olamiz va ularga biz pul topishni o'rgatamiz, ya'ni model yasab. Men yo'nalishim o'sha va Tridmo Fridmo nomli loyihalar asoschisiman. Bu hali anonga chiqmagan, ommaga chiqmagan. Xo'p. Freelancerlikni hozir bu yerda kasb egalari bormi? Kim kasb egasi? Zamonaviy IT kasb egalari kim? Xo'p, siz qolganlar demak, hali kasbiylar yo'q. Endi o'rganyapsizlar. Xo'p. Eng ommabop yo'nalishlar bu IT mutaxassisligidan grafik dizaynerlar, video montajchi, tarjimonlik va copywriter, to'g'risi $1,000,000 topgan dasturchilarni ham ko'rganman. Ya'ni siz shunchaki o'zingiz uyingizda freelance orqali zakaz olib $1,000,000 topish imkoniyati bor. Faqat siz bilan bog'langan. Undan keyin bizda eng katta narsa karantindan bo'ldi shu narsa. Ya'ni karantinda eng ommalashgan narsa shu bo'ldi. Men ham IT Business School Telegram kanalimni odamlar uyda o'tirib daromad topishligi mumkinligi haqida o'sha kanalda aytganimdan keyin O'zbekistonda nisbatan
Men oxirgi oyda mana bu narsani qildim. Men taxminan biznesimni shunaqangi optimizatsiya qilmaytirdim-da, lekin o'sha ish, o'sha ish. Keyin menda bitta g'oya paydo bo'ldi. Nimaga? Men bitta montajchini, ya'ni o'zi bir haftada, misol uchun 2 marta ishim tushadi, to'g'rimi? Ishimiz tushadi va bir oyda 8 marta ishim tushar ekan. Nima uchun biz uni joyini band qilib yoki biz unga o'zini uyida qilib berish kerak? İşten tashqari o'zining ishini ham qiladi, lekin bizga qilib beradigan ishlar uchun biz alohida haq nima deydi? Qulay yechim hisoblanadi. Xo'p. Bu narsa aksiyalari ko'tarilib ketgan, ya'ni qimmatlashib ketgan. Talab ortgani bois. Dunyo bo'ylab xodimlarning katta qismi koronavirus pandemiyasi boshi bilan ilk marta freelance'ga o'tishgan. Ya'ni yangi avlod. Yangi avlod chunki majbur bo'ldi freelance bo'lib ishlashga. Xo'p, yangi freelancerlar qatnaydiganlar probka vaqtini biladi. Taxminan siz kamida yarim soat probkada qolasiz. Endi uzoqroqdan keladigan odamlar esa, agar ular vaqtli chiqmaydigan bo'lsa, soatlab probkada qolib ketishadi. Va ketish ham soat yo'lingizni yutqizasiz va sizda nima paydo bo'ladi? Tabiiyki, masofa orqali ishlash. Chunki siz ertalabdan asabiylashib ofisga borasiz. Ya'ni yaxshi kayfiyatda turdingiz, ovqatlandingiz. Ofisga kelguncha kayfiyatingiz yomon, hamma joy probka. Boshliq sizni kerak, yana probka, endi uydagilar sizni nastroyingiz yo'q holatda ko'rishadi. Sizdan na boshliq rozi, na uydagilar rozi. Freelancer bo'lmagan va pandemiya sababli masofadan ishlashni boshlagan ishchilarning 58% kelajakda freelancerda ishlash. Texnologiyalarning rivojlanishi freelancerga yangi mutaxassislarni jalb qilmoqda. Ya'ni freelancerlik shunchalik ya'ni nima deydi, misol uchun siz kimdan bilan do'g'ur qilasiz, oddiy ishda oylik qolgan narsalari, uncha alohida nalog, boshqa to'lovlari bor va bu holatda kompaniyalarning freelancer bo'lib odamlarni ishlatishi ularni ancha kam xarish qiladi. Misol uchun bitta grafik dizayner necha pul oylik oladi? Grafik dizaynerlar bormi ichimizda? Misol uchun necha pul oylik olasizlar? Birinchidan u shunaqa SMM menejerlar borki, bir oyda 12 ta post chiqaraman deydi, misol uchun 3 million pulni oladi. Va undan tashqari unga ish berildi, u bir kunda bitta ish qiladigan bo'lsa, abetdan keyin bo'sh o'tiradi, to'g'rimi? Endi kompaniyalarni freelancer ishlatishi nima anosi bor? Bitta poster taxminan 100 ming so'mga qilinadi. Endi u grafik dizaynerga 5 million bergandan ko'ra, 5 million bergandan ko'ra u 100 ming so'mdan 12 ta posterini qildirsa, qancha tejaydi? 3 million 800 tejaydi. Tushundingiz nima demoqchi? Ya'ni 3 million 800 tejaydi, chunki u haqiqatdan bir oyda qiladigan narsani u 10 ta kompaniyada ishlashi mumkin. Ishini qilib beradi, vaqti-vaqtida va oladi. Va u shuning uchun oylik beradigan odamlarga freelancer ishlatish bu weekend hisoblanadi. Bor 1 million 200 beradi, bir oylik kontent bo'ladi. Biz odamlar nima uchun shunaqa qilishmaydi? Chunki ularning bir oylik kontenti bo'lmaydi. Ya'ni biznesi to'g'ri strategiyasi bo'lmaydi. O'sha ish bo'yanda qiladi, bo'shatib yubora olmaydi, chunki ertaga ish va bora-bora nima bo'ladi? Katta kompaniya ha bera oladi 5 million, lekin ba'zi bir kompaniyalari grafik dizaynerga men senga 2 million beraman chunki ish shunga yarasha deydi. A u ham o'sha ertalab keladi, kech bit ketadi, atigi o'sha 2 million so'mga xop deydi. Lekin agar u freelancer bo'lib ishlasa, u bir vaqtning o'zida kamida 5 ta kompaniya uchun dizayn qilish mumkin. Bu degani 2 million oylik oladigan odam 1 million 200 dan 5 ta kompaniya oladigan bo'lsa, taxminan 7 million bo'ladim, 7 million topish mumkin. Ya'ni bu freelancerlik ikki tomonlama uchun ham yaxshi. U kam xarij qiladi, a bu esa ko'proq zakaz olish mumkin. Ana undan keyin talab nimaga qarab ketadi? Avtomat tarzda talab professionallarga qarab ketadi. Shunda professionallargina o'shunaqa pul topishi mumkin. Qolganlar esa ular rivojlanish talab qilinadi. Xo'p, pandemiyadan so'ng ko'plab korxonalar freelancerlar bilan ishlashga tayyor. Taxminan men shunaqa kompaniyani bilaman, 20 mingta xodimi freelancer bo'lib ishlaydi. Ya'ni masofa orqali ishlashadi. Chunki pandemiyadan keyin inqilob bo'ldi. Ya'ni odamlar yo'llar bo'yicha ko'chaga chiqish mumkin emas bo'lgan holatda uyda masofa bo'ldi, ta'lim rivojlandi va shu bilan pandemiya bizga katta hissa qo'shdi freelancerlikning rivojlanishi uchun. Freelancerlar bo'lsa rasmiylashmoqda, chunki meni o'zimni dasturchilarim ham $2000 oladiganlar bor, $3000 oladiganlar bor. Hatto shunaqa tanishlarim bor, $7000-$8000 dasturchilar olishadi, chet elda ishlagan uchun freelancer bo'lib ular ishga kirgan, pulini bank orqali o'tkazib beradi.
Ya'ni siz o'zingizni band qilasiz soliqdan va sizni pullaringizni chet el orqali 7000 8000 dollar 0.8% evaziga bankdan naqd qilib olasiz. Ya'ni muammo yo'q. Ya'ni siz freelancer bo'lishingiz, hozir buni davomida o'b o'tamiz, qanaqa ketma-ketlik bo'yicha bo'lish. Ya'ni tushundingizmi? Ya'ni yaxshi freelancer yaxshi pul topishi bu hech qanaqa mubolag'a emas. Va oddiy yaxshi dasturchilar, men misol 20000 ye bu bo'ldi. Tak, ketdi. Endi sizlarga 90%larga muhim bo'lgan narsa ilk qadam. Birinchi navbatda biz roadmap chizdik va ko'ramiz. Sizga to'g'ri keladigan kasbni aniqlash. Men bu bo'yicha alohida kasb tanlash bo'yicha bitta podkast qilganman. Kimda eshitgandi Absator kanalimda yangi ochilgan edi. Kasb tanlash keladigan bo'lsak, inson birinchi navbatda to'g'ri keladigan kasb degani inson qiziqqan kasb hisoblanmaydi. Ya'ni siz qiziqsiz bu degani sizga to'g'ri keldirgan emas. Misol uchun podkastda ham aytganman, siz basketbol o'ynashga qiziqasiz. Lekin siz bo'yingiz 1.5 metr bo'lsa, bu sizga to'g'ri kelmaydi. Ya'ni inson kasb tanlashda faqatgina qiziqish emas, o'zini imkoniyatlaridan kelib chiqish kerak. Va bu qattiq narsa. Agar sizga o'sha kasb yoqqani bilan imkoniyatlaringiz to'g'ri kelmaydigan bo'lsa, juda qiyin, balki umuman epla olmaysiz. Shuning uchun sizga to'g'ri keladigan kasbni aniqlab olishingiz kerak. Va toki siz o'zingizga to'g'ri keladigan kasbni aniqlamaguncha bir nechta kasb almashtirasiz. Ichimizda bor, dasturchi bo'lib ko'rgan. Masalan, men ham HTML da kod yozardim maktab vaqtida. Uni epla olmadim. Flash degan programma bo'lardi, qanaqadir nima deydi? Animatsiya qiladigan. U ham qolib ketdi. Ya'ni to'g'ri men ularga qanaqadir mablag' sarflamaganman o'rganish uchun. Grafik dizayner bo'ldim, undan daromad topib ko'rdim, lekin qarasam menda ijodkorlik qobiliyatim yo'q ekan. Ya'ni men kreativ odam emas ekanman, shunchaki ko'rgan narsamni texnikki kopiya qilib beradigan odam bo'lganim uchun menga bu narsa to'g'ri kelmaydi. Keyin 3D modelingga o'tdim. 3D modelingda chunki ijod qiladigan joy yo'q-da. Aynan meni sohamda. Bitta bir modelni birga bir yasaydigan bo'lsak, bizga o'sha narsa kifoya qilgan uchun qarasam men menga ma'qul bo'ldi. Ko'proq yasasang, yaxshi yasasang, chiroyli chiqarsang va marhamat, sen daromad top degan qanaqa nuqta bo'lgani uchun men o'zimga to'g'ri keladigan kasbni tanlaganman. Ikkinchisi, ta'lim olish. Ta'lim olish bu biron bir o'quv markazida o'qish shart degani emas. Chunki bizda odamlar, professional odamlar hattoki YouTube'ga bepul darslar qo'ygan. Sizdan talab qilingan narsalar shunchaki YouTube'dagi o'ziga ma'qul bo'lgan darsni ko'rib, intizomli ravishda, sabrli ravishda uni tugatish hisoblanadi. Marhamat, pulingiz bo'lsa boring kurslarga boring. Agar sizda mablag' bo'lmaydigan bo'lsa, siz YouTube'dan bepul ta'lim olishingiz kerak bo'ladi. Bu yerda bitta muammo sizning til bilishingizda. Qati IT dasturlarini qanaqadir fundamental tilni bilsangiz ham o'rgana olasiz. Uni o'qigan amallari bilan, ya'ni farosatingiz bilan aniqlab olishingiz mumkin. Uchinchisi ana undan keyin portfolio yaratishingiz kerak. Portfolio bu Telegram'da qilsangiz bo'ladi. Shunchaki kanalda siz o'zingizni portfolioingizni chiroyli tarzda joylab chiqishingiz kerak. Ya'ni bizda bolalar bitta narsada ishga kirish madaniyati bizda yo'q. To'g'risi, misol uchun biz tarjimon qidiryapmiz. Assalomu alaykum, va alaykum assalom. Tarjimon kerak degan ekansiz. Xo'p, menga tashing. Tashlasak bo'ldi, harakat qilib ko'raman. Bolalar bu gap emas. Ya'ni harakat qilib ko'raman deyishlik bu tayinli gap emas. Nima degani bu? Agar sen tarjimon bo'lsang, nimaga sen harakat qilib ko'rishing kerak? Sen u narsani topshirishing kerak, bo'ldi. Ya'ni boshqa o'tdi muhokama qilding gap o'zi yo'q. Ya'ni bizda shunaqa narsalar. Salom berib kutib o'tiradi. Yo'q, unaqa emas. Hammasini bitta tekstda yozish kerak. Ya'ni ism sharafi bilan, yoshi bilan va o'zini tajribasi bilan. Ya'ni ish sizlarga kerak, ya'ni sizga ish beruvchi odam necha yillik tajribangiz bor. Qatti unaqa narsa so'rashi xatoda. Ya'ni bizda oddiy ishga kirish madaniyati yo'q. Portfolioingiz bormi? Ha, faqat kompyuterimda, telefonimda yo'q. Bu gapmi bu? Bolalar, bu uyat bu kimdir? Ya'ni tayinli kompaniya bunaqa gap gapiradigan odam ishga olmaydi. Tushunasizmi? Ya'ni O'zbekiston tayinli kompaniya juda kamku. Ishga kirishda bizda shunaqa gaplashiladi. Ya'ni bitta o'tiradi. Ya'ni aslida bir soat qilish mumkin bo'lgan narsa kechgacha qilib o'tiradi odamlar. U bilan gaplashib, portfolingiz bormi? Tash yana bormi?
Mesela bizden, mesela ben 3D Max'ga portfolyo sorasam, Max file taşıydı. Ben telefonda, şimdi ben onun portfolyosunu kuruşum için 3D Max'ını yok. Unga taşa, onu kur, çoğunsun mu? Yani o menge render taşışı mümkün. Yani tayyor mahsulotni taşışı mümkün. Taşışım şart demez. Her bitti işe kiremen diyen adam uzu uçun. Instagram boladı mı, portfolyosuna, Telegram kanal boladı mı, çıralı tarzda joylab koyuş gerek. Yani sizin yüzünüz bu sizin portfolyosuz. Siz adamlarga portfolyo taşıganingizda, portfolyo linkini taşıganingizda adam kirgandi. Sizni darajangizni ko'rish kerak. Masalan, faraz oladigan bo'lsangiz, misol uchun yigitlar bitta qizga uylanmoqchilar. Onalar bitta qiz bor. Uylanasanmi dedi. Hop, ko'rinishi qanaqa deysizlar-da? Ko'z unaqa ekan, quloq mana bunaqa ekan, soch mana bunaqa ekan, sizlarga yoqadimi? Albatta yo'q. Rasmini ko'rsating, ona deysizlar. Rasmini ko'ray deysizlar. Ya'ni sizlar xuddi shunaqa klient bilan shunaqa gaplashyapsizlar. Rasmni tashlatsa, bo'yi mana bunaqa, uyim kerak. Xo'p. Keyingisi shaxsiy brand. Shaxsiy brandni siz o'z uchun Telegram kanalda, hatto TikTokda, YouTubeda, LinkedInda yoki bir qancha portfolio yaratish mumkin bo'lgan saytlarda 3D bo'yicha masalan render rollar bor. Shunaqa katta-katta platformalarda o'zingizni shaxsiy brendingizni o'zingizni portfolios bilan yaratasiz. Va bu shaxsiy brend bu professionallar ichida portfolioga qaratiladi. Ammo O'zbekistonda bu narsa portfolioga ham qaralmaydi. Kimdir qanaqa TikTokga chiqib yaxshi gaplar gapiradigan bo'lsa, uni qo'ldan hech qanaqa ish kelmaydigan bo'lsa, shuncha gaplar bilan ham o'zini professional tarzda ko'rsatish mumkin. Lekin biz odamlar uni ishga olishdan oldin yoki unga zakaz berishdan oldin uni gap so'ziga uchadi. Ya'ni bo'lgan shunaqalar, ya'ni o'zi hech narsani bilmasdan qanaqadir shablonlardan foydalanib, odamlar ish qilib bergan odamlar bo'lgan. Shablondan foydalanib. Nimaki? Chunki u Facebookda yoki boshqa joyda aktiv bo'lgani uchun odamlar uni gapiga ishonadi. Lekin siz agar shaxsiy brendda portfolio yuritadigan bo'lsangiz, juda ham yaxshi natijalar qila olasiz. Va freelance birjalarda faol bo'lish bu eng katta narsa. Siz ming professional bo'ling, agar siz faol bo'lmaydigan bo'lsangiz, sizga hech kim u yoqdan nom bermaydi. Chunki har bitta platformaning o'zini magnatlari bo'ladi. Doimiy ular, chunki ular korporatsiz bitta o'zingiz, a ular korporatsiya bo'lib ketgan. Ya'ni bitta akkauntdan kiradi, lekin uni bir nechta xodimlari bo'lishi mumkin. O'shaning uchun freelance birjalarda sizlardan aktiv bo'lish talab qilinadi. Uchinchisi mijoz bazasini yig'ish. Bu eng katta narsa. Umuganda O'zbekistonda ham shunaqa interior dizaynerlar bo'lardi. Uni o'zini Instagramda shaxsiy brendi ham yo'q. Ya'ni umuman hech narsasi yo'q. U shunchaki bitta odamni ishini juda ham chiroyli qilib bergani uchun nima bo'ladi? U boshqasiga tavsiya qiladi. Va u sarafa marketing bu bir-biriga tavsiya qilib, bu aslida eng zo'r ishlagan narsa mashhur hisoblanadi. Chunki odamlarda shunaqa tabaqa bor. Bu har bitta davlatda va O'zbekistonda ham bor bu narsa. Narxiga talashmaydi. Ya'ni meni ishim bitsin, istaganingcha so'ra. Bo'ldi, mashinasi bitadi. Bo'ldi, mashinasini qilsang bo'ldi, sen istagan pulni beraman degan ideologiya bor ularda. Va ular albatta qanaqadir O'likistan yoki qanaqadir Fransiya saytlaridan emas, palonchi do'stidan, epistonchi do'stidan bormi yaxshi shunaqa ustun yoki mashina ish qiladigan desa, ha. Tavsiya qilgandan keyingina u bu ishni ola oladi. Lekin shunaqa odamlar borki, o'zi professional bo'lsa ham sal dangasiroq bo'ladi va ular deadline ga amal qilmaydi. Va siz hech qachon bitta odamga ish berganingizdan keyin u deadline ga amal qilmaydigan bo'lsa, siz o'rtog'ingizga uni tavsiya qilmaysiz. Shuning uchun mana bu narsa juda ham kuchli ishlaydi va siz oxiri moliyaviy erkinlikka chiqa olasiz professional freelancer bo'lgandan keyin. Xo'p, freelancerning afzalliklari. Erkinlik bu tabiiy hamma biladi, chunki sizni boshlig'ingiz bo'lmaydi. Boshlig'ingiz bo'lsa ham aynan o'sha proyekt uchun sizga boshliq bo'lishi mumkin. Undan keyin siz erkin ijodingizni qilaverasiz. O'zingizga qulay bo'lgan grafik ishlash. Ya'ni hech kim ertalab soat 9 da ki, ertalab soat 8 da ki, 6 dan keyin 6 dan oldin ketmaysan degan qanaqadir anovlar yo'q. Feedbacklar bo'lmaydi, faqatgina siz o'sha deadline ga amal qilsiz bo'ldi. Tanlov imkoniyati, yoqtirmagan ishingizni qilmaslik huquqi. Va siz freelancer bo'lar ekansiz, o'zi shartlaringizni qo'yishingiz mumkin. Uni qilaman, buni qilmayman. Ya'ni o'zi bilasizlar-ku, misol uchun
o'zim o'zbekona kompaniyalarda ham biz marketingga zavod ishlagan vaqtimizda ham bizani guruch qilib ishlatavurishardi. Masalan, uchun paxta. To'g'rimi? Hozir unaqa narsa bo'lmadi shekil, lekin bir vaqtlar juda bir avjiga chiqqanda bu narsa. Ya'ni siz davlatda ishlaysiz yoki qanaqadir zavodda ishlaysiz, kimnidir qo'lda ishlaysiz va tabiiyki O'zbekistonda umuman shaxsiy kompaniyalarda ham mana buni mana bunday qivorsa, siz vakolatingizga kirmasa ham qilasiz. Balki kimgadir yoqmas bu narsa. Va freelancer bo'ladigan bo'lsangiz, sizga yuklatilgan ishdan boshqasini qilmaysiz. Va moliyaviy erkinlik, rivojlanish, kompyuter, internet, svet va issiqqina yuzda siz chet el orqali juda ham yaxshi daromad topishingiz mumkin. Misol uchun o'zingizni band qilsangiz, davlatga yiliga 300 ming so'm to'laysiz. Yiliga 300 ming so'm to'laysiz va siz ish bilan ta'minlanganingiz uchun agar unaqa ish qilmasdan, agar qaysidir zavodda ishlaydigan bo'lsangiz, siz 12% soliq to'laysiz. 12% to'lanadi topgan daromadingizdan o'z. Endi buni aslida zavod to'laydi-ku, lekin sizdan olib qoladi. Sizning oyligingizdan 12% olib qolib, davlatga to'laydi. Endi siz freelancer bo'lib turib chet eldan mijoz topadigan bo'lsangiz, biz O'zbekistonda ishlaymiz, lekin juda ham boy bo'lgan boshqa davlatlar bor. Ya'ni ularni bitta IT dasturi O'zbekistonning yalpi ichki mahsulotidan qimmat turadi. Twitter 44 milliard midi? O'zbekiston 32 milliard. Ya'ni butun biz o'zimiz ko'zimiz bilan ko'rib turgan sotuvdagi narsalar 32 milliard dollar. Lekin qanaqadir Amerikaning bitta dasturi 44 milliard dollar va bu unaqa minglab dasturlar bor. Va siz O'zbekistondan turib aynan shunaqa kompaniyalarda juda ham yaxshi oylikka ishlashingiz mumkin va siz 12% to'lamaysiz. Siz soliqdan ozod bo'lasiz. Yiliga 300 ming so'm to'lab 30 dollar. Siz balki o'sha yil 100 ming dollar to'lashingiz va bu zo'r imkoniyat sizlar uchun. Ya'ni shu narsani anglagan odamlar uchun. Aytishingiz mumkin, siz qanaqadir saytga kirasiz, sizga zakaz kelmasligi mumkin. Yo'q, olib berishadi deydi. Tasavvur qilsin, bu degani kuni 300 dollar degani. A siz 300 dollar topishingiz mumkin qaysidir kompaniyada ishlab. Ya'ni siz 300 dollarga 10 oy ishlashingiz mumkin. Kimnidir qo'lida O'zbekistonda. Bu endi bu siz aybingiz. Ya'ni men misol uchun kimdir 3 million beryapti kam emas u. Ha, bilmayman yoki chunki nima uchun bizda odamlar qo'rqishadi? Epla olmaslikdan qo'rqqan uchun ketishmaydi. Lekin siz bemalol yuzdiga borib ishga xalaqit qilmagan usulda zakazlar topishingiz mumkin chet eldan. Misol uchun u bola 3000 dollar olyapti 10 kunda. Siz esa 10 oyda. Bu degani endi hisoblang, necha barobar yerda ishlayapti o'zi 300 dollarga, lekin u bola 10 kunda uni 10 oyda topadigan pulni topyapti. Farqini ko'rasizlar? Juda ham katta, lekin kimdir davlatda ishlashi kerak. Chunki bitta odam epladi. Siz ham eplaysiz degani emas. Ya'ni men o'sha zavoddan tashab 3D Max'ni eplab ketib muvaffaqiyatga, odamlarning ko'zidagi muvaffaqiyatga erishgan bo'lsam, bu degani siz tashab ketsangiz ham unaqa bo'ladigan emas-da. Bu yerda risk management degan narsa bor, risk degan narsa bor. Kimdir risk qilishga qo'rqadi. Kimdir bo'ladi-ku, misol uchun, ba'zi bir bitta bola menga hazil qilib aytdi. Absattor aka, sizga kattakon rahmat. Shu maqolalaringizni o'qiganimdan keyin men pul yig'dim noutbukka, 1000 dollar yig'dimda noutbuk sotib oldim. Noutbuk sotib olib, 3D Max dasturini o'rnatdim, lekin o'rgana olmadim. Keyin nima qilishni bilmasdan noutbukimni sotib qo'y oldim. Hozir o'sha qo'ylarim ancha ko'payib qoldi deydi. Kimgadir motivatsiya yaxshi effekt berar. Lekin men alohida podkastimda motivatsiya bu axlat degan alohida bitta podkast qildim shu bo'yicha. Ya'ni motivatsiya bu vaqtinchalik narsa. Siz o'shaning uchun har doim qanaqadir maqolamdan keyin motivatsiyaga berilib qaror qabul qilmayman degan anonni ishlatyapman har doim. Chunki odam motivatsiyaga berilgandan keyin o'zidan pul ayamasligi yoki xato yo'lga kirishi mumkin. Misol uchun menda bo'lgan holatlar, odamlar ishini tashlab ketgan, o'qishini tashlab ketgan, motivatsiyaga berilib bu narsa. Bu albatta uning xatosi. Hopki, freelance platformalari haqida LinkedIn eng ommabop va bu juda ham katta platforma. Bu yerda qanaqadir
TikTok'dagi likliklar butta yo'q. Qanaqadir Facebook'dagi urush janjallar yo'q. Bahslar yo'q. Hech kim hech kimni so'kmagan. Haqiqatan ziyoli, haqiqatan ziyoli qatlam o'tiradigan platforma. Twitter emas. Haqiqatan dünyanın en ziyoli qatlamlari o'tiradigan platforma. Shaxsiy brendni rivojlantirish va networking ijtimoiy tarmoq. Odamlar bu orqali chet eldagi 25 ming 30 ming dollarlik ishlarga kirishgan. LinkedIn orqali. Fiverr bu ham juda katta, eng kami 5 dollardan boshlanadigan platforma. Ya'ni mana bu joyda juda katta konkurent bor. Ya'ni buni yorib o'tish o'zi qiyin. Bolalar bor, juda kam sanoqli yorib o'tgan bolalar. Lekin siz buni yorib o'tishingiz ham shart emas da. Hozir chunki bizda mana bu narsa bor. O'zbekiston bozorida mijoz topish uchun maxsus guruh va kanallar bor. E'lon, misol OLX. Misol uchun men o'zimni DreamHack oldin men OLX ga e'lon berganman, ya'ni men dizaynerman deb, ya'ni men 3D dizaynerman e'lon berganman. Endi ular akalar yosh katta jizzaxli akalar edi. Ular tushunmagan ham uni. Menga telefon qilib o'sha biz logotip qildirmoqchimiz degan. U vaqtda men logotipim qolardim. Borsam Dream House haqida gap ketyapti. Yigitlar, u katta kompaniya, hozir qurilish. Navastroyka, gigantik kompaniya. U Dream House degan. Shuni finans direktori ham ismi Orzu Qilaka edi. Katta Orzu Qilaka, Orzu deb Dream House qilib, Dream House qo'yib yuborganmiz. Logotipini qilganman. Logotipidan keyin flyerni qilganman. Keyin birinchi qurgan domi bor. U Sergeli tomonida 9 talik. 9 9 etish kerak. O'shani ham biz ko'tarib berganmiz 3D Max'da. Ya'ni shunchaki men OLX'da bergan e'lonim orqasidan men yaxshi daromad topganman. Dom ko'tarib berdim 3D Max'da. Haligacha o'zgartirmagan endi bir anu logotipini. Hali ham o'sha logotip, o'sha yashi D bilan H ni yozib, H ni salnoq qishaytirib qo'yganman, yozib bo'ldi. Ya'ni chiroyli chiqqan o'sha yoqqa va haligacha o'sha rang haligacha bola o'sha turibdi. Va men bularni shunchaki O'zbekistonga emas, hech qanday noutbukdan keyin 3D Max dasturiga o'tganman. Ya'ni shuning uchun bizda OLX bor, boshqa narsalar bor va mijoz topish mumkin. Balki hozir grafik dizaynerlar ko'payib ketgandir. Lekin professionallar baribir kam. Va odam ko'payganiga qarasha talab ham shuncha ko'payib ketgan. Xo'p, endi bu mening ijtimoiy tarmog'im. Mana bu alohida bu o'zimni podkastlarim mana bu joyda joylab boraman. Va endi bolalar asosiy narsa bu gaplar bu prezentatsiya bu umumiy gaplardi. Lekin inson hayotda shunchaki bizni anomiz qachon edi? Coffee break'imiz qachon edi? Yarim soatdan keyin va yarim soatdan keyin biz savol javoblarga o'tamiz. Yarim soat qoldi. Xo'p. Eng katta narsa bizda intizom. Biz ochig'i, ya'ni intizomga amal qiladigan odamlar juda kam O'zbekistonda. Juda kam. Oddiy hozirgi holatimizdan misol. Bizni yozilganlar mas'uliyatsiz. Men dasturchilar bilan ishlaganman. Modelchilar bilan ishlaganman va ular juda ko'pi mas'uliyatsiz. O'zini kasbini yaxshi bajaradi, haqiqatan u yaxshi professional, lekin intizomsiz va mas'uliyatsiz deadline'ga amal qilmaydigan boshida gap bo'lib bir haftada qilib beraman deb 6-chi kuni harakat qildigan bolalar va 3 kunda qiladi, 10 kun bo'ladi. 3 kundan keyin qayta ish berasizmi? Albatta yo'q. U bilan hech qachon ishlamaysiz. O'shaning uchun kompaniyalarda professional dangasalardan ko'ra dangasi bo'lmagan intizomli va rivojlanish mumkin bo'lgan bolalarni olishadi. Mana kompaniya ana shunday ish qilishi kerak. Men bolalarimga aytganman-da, menga 50 ta abetdan keyin bola kelgandan ko'ra bir 25 ta ertabdan kelgan bola menga afzalroq. Aslida kompaniya xatosi. Lekin siz aynan o'sha kompaniya sizni sertifikatga qilganda, aynan o'sha chiqib ketayotganlarning ichida bo'lib qolishingiz kerak emas. O'shaning intizomga amal qilishingiz kerak. Birinchi navbatda mas'uliyatli bo'lishingiz kerak. Va kasb o'rganayotganlarda o'sha podkastni gapirib bering. Misol uchun siz motivatsiyaga berilasiz va hayotingizda motivatsiyaga berilgan odamlarni ham ko'p ko'rgansiz. Ya'ni ertalabdan turadi, sportga boradi yoki dieta qilaman deydi, boshqa juda ko'p
harakatlar qiladi, ya'ni ularni bir necha oydan keyin ko'rsangiz, ularda hech qanaqa o'zgarish bo'lmagan bo'ladi. Nimaiki? Chunki lekin ko'chada sizdan boshqa motivatsiyasi yo'q odamlar ham bor. Bular obodonlashtirish xizmat xodimlar. Ular ertalab vaqtli chiqishi hech qanaqa ularga motivatsiya kerak emas. Ya'ni ular o'zini ishini qilishi mumkin bo'lgan ish sifatida qabul qilishgan. Ular o'shani ishni biladi. Lekin sizga treneringiz bo'lmagani uchun, siz kimdir qarab turmagani uchun yomg'ir yog'sa ko'chaga chiqmaysiz. Uyda o'tirasiz. Lekin har kun chiqmaysiz-ku. Lekin muvaffaqiyat erishgan, biz hurmat qiladigan, misol uchun Cristiano Ronaldo soat haqiqatan yomg'ir yog'adimi, qor yog'adimi, ular intizomli ravishda ular shu narsani qilishim kerak bo'lgan ish sifatida qabul qilgani uchun ular muvaffaqiyat erishgan va bu narsa odatda millionerlar odati deyiladi. Ya'ni inson o'sha narsani o'zini odat tusiga kiritish kerak. Ya'ni kitob o'qish bo'ladimi, boshqa narsa bo'ladimi? Misol uchun ertalab hamma tishini yuvadi, lekin kimdir siz tishingizni yuvish uchun kimdir sizga motivatsiya berish shart emas-ku, to'g'rimi? Ya'ni siz qilishingiz kerak bo'lgan narsani o'ziga odat tusiga kiritgansiz. Mana o'sha majburlashimiz mumkin. Lekin bu qanaqadir motivatsiyaga bog'lanib qolgan bo'lishi kerak emas. Siz maqsad qo'ydingiz, siz o'sha kasbni o'rganishingiz kerak. Va bo'ldi, ya'ni boshqa gap so'z yo'q. Birinchi navbatda sizni chalg'itadigan narsalarni o'chirib qo'yasiz. TikTok, Instagram yoki ijtimoiy tarmoqlarga siz shunchaki kirishingiz kerak emas. Ya'ni bizdagi eng katta xatolik, misol uchun biz odatda kitob o'qishga o'tiramiz. Lekin bir kunda 30 bet kitob o'qiymiz, lekin ertasi kuni o'qiymiz. Oradan 10 kun o'tadi. Aslida biz 10 kun ichida o'sha kitobni tugatib qo'yishimiz kerak edi 300 betni. Lekin oradan 10 kun o'tdi, haligacha o'sha qishaytirib qo'ygan joyimiz turibdi. Nima uchun? Chunki kitobni o'rnini bosadigan kuniga o'sha o'rganishga 4 soat ajratgan odam chalg'imasdan qiladigan bo'lsa, bu haqiqatdan yaxshi natijaga erishadi. Biz o'sha o'zi gapiradigan bo'lsak, inson bitta ish qilayotganda agar chalg'aydigan bo'lsa, taxminan 1 minut o'tmasdan, ya'ni ishini bajarib bo'lgandan keyin darrov o'sha ishiga qaytish kerak. Ammo bizda nima bo'ladi? Biz ishlab o'tiramiz, o'qib o'tiramiz, kimdir chaqirib qolayki suv ichkimiz keladi, boramiz, suvni ichamiz va joyimiz o'tirib yarim soat telefon tutamiz. Bir 45 minut dars qilgan bo'lamiz. Qolgan vaqtimiz chalg'i, ijtimoiy tarmoqlar, zerikish, turish, yurish, SMS keladi palonchidan, u bilan yarim soat gaplashib. Ya'ni insonlar butun hayotini shu bilan o'tkazyapti. Shuning uchun hozir bitta odam muvaffaqiyatga erishlik uchun unda qanaqadir qobiliyat bo'lish shart emas. Qanchadan qancha qobiliyat egalarini ko'rganmiz. 6 oydan keyin yo'qib ketgan, ya'ni o'zini, talantini so'ndiradi. Qanaqasiga u foydalanmaydi, ijtimoiy tarmoqlarda yuradi, boshqa ish qiladi, xullas bora-bora zo'r talant egasini biz bir necha yillardan keyin umuman ko'rmaymiz. Lekin talanti bo'lmasa ham o'zini ustida ishlagan odamlar, dizaynerlarni ko'rganmiz. O'zim bilaman, ular juda ham professional. Uni biz tanimaymiz, lekin men taniyman. O'ta professional, lekin dangasi. Bitta ishni beramiz, o'sha kuni qilish mumkin bo'lgan narsani 3 haftada qiladi. O'zi puldan qiynaladi. Mana senga pul, bir kunda $300lik ish. Lekin u uni 3 hafta cho'zadi. Nimaga degan savol, o'zi ham bilmaydi shu savolga javob. Oradan bir necha yildan keyin o'zi tan olar, haqiqatan men shunaqa dangasaligim bo'lgan. Lekin ungacha u depressiyaga tushib, pulsizlikdan hech narsa erisha olmaganligi. Aslida ular o'ta professional, men ko'pini ko'rgan bunaqa insonlarni. Juda zo'r senior dasturchilari bor, o'ta dangasi. Shunchaki deadline'ga amal qilmaydi. Mana men bu narsa qanchada qilasan? Bir haftada qilaman. U haqiqatan bir haftada qiladi. Lekin bir haftaning ichida u bilan nima hodisalar ro'y beradi, men bilmayman. Bir yangi gapiga javob bera olmasdan oylab cho'zilib ketishi mumkin bu narsa va bu unga pul berish mumkin bo'lgan odamlarni asabiga tegadi. Va ertaga kimdir uni tavsiya qiladimi? Albatta yo'q. Va birovni haqqini yegandan unda baraka bor? Albatta yo'q. Barakasi bo'lmaydi. Va shuni hisobiga yigitlar, qizlar bitta narsani yaxshilab bilib olish kerak-da. Kasbni professional bo'lish boshqa. Aynan u klientura bazasi bilan gaplashish, deadline'ga amal qilish, diplomatik munosabat o'rnatish umuman boshqa narsa. Ba'zi bir odamlar borki, o'zi unaqa professional darajada emasdi. Lekin yaxshi ish topshiradi. Ya'ni
klient bilan bir kuchli mutaxassislar saytlardan daromad yaxshi topsa bo'lmaydi degan menga signallarni berishgan. Lekin men u gapga quloq solmasdan o'zimni fikrimda qolganman va men intizom ravishda qo'yishni boshlaganman. Ya'ni doimiy effekt bo'ladimi, foyda bo'ladi. Bir yil ichida juda ham yaxshi daromad chiqqanmiz. Va ular o'sha vaqtda 1000 dollar topadiganlar, haligacha 1000 dollar topadigan bo'lsa, biz ulardan 10x qilganmiz. 10 barobar ko'p topadigan darajaga yetganmizki va ishlamasdan turib. Bu degani intizom. Biz o'zi aslida ano intizom deymiz-ku, lekin haqiqatan ham ish va faqat intizom. Intizom degani bu ertalabdan kechgacha qil degani emas. Intizom bu ma'lum bir vaqtdan ma'lum bir vaqtgacha har kun qilish degani. Ya'ni energiya talab qiladi sizdan, vaqt talab qiladi va o'sha narsani ketma-ketligi bu intizom. Odamlar aytishi mumkin, misol uchun O'zbekistonda juda ham ko'p bolalar bor, nima ish qilishini bilmaydi. Haqiqatan bilmaydi. Unda hayotidagi qanaqadir maqsad, xarita, mana bu yerdan boshlash degan nuqtani o'zi yo'q. Lekin men shularga aytadimki, hech bo'lmasa qanaqadir til o'rganish kerak. Ya'ni siz hozirga til bilmaydigan bo'lsangiz, uzr, freelancer bo'la olmaysiz. Menga o'xshab Trader tayyor platforma sotishingiz mumkin. Ana ularda qanaqadir innovator bozorlarda, lekin bu degani siz ertaga sizga o'xshaganlar ko'payib ketaveradi. Va bu alohida bilim, gaplashish ilmi. Uning katta farosat kerak bo'ladi. Ya'ni nima ish qilishini mumkin emas bir kun u o'rgangan tili o'ziga kor qiladi. Yoki qanaqadir kasblarni YouTube orqali ko'rish mumkin. Ya'ni odam izlanishi kerak. Men ana yaqinda o'sha Absotor kanalida yozganman. Andrew Tate degan bir bola dunyodagi eng ko'p izlangan shaxs hisoblanadi. Eng ko'p izlangan, ya'ni u juda ham ko'p o'qigan, u treyderlikni o'qigan, dropshoppingni o'rgangan, kurs qilgan. Traderni o'rgangan, kurs qilgan. Ya'ni 5 ta sohani mukammal o'rganib olganda, 5 ta soha bo'yicha ichida SMM ham bordi, desmasam. Marketing ham xuddi shunaqa narsa. Ya'ni 5 ta eng topli sohani o'rganib, o'zini o'sha Discordiga joylagan va unga 110 ming ta odam oyiga 49 dollardan to'lardi. Bu degani oyiga 8 million dollar degan. Ya'ni dunyoning eng ko'p izlangan 1 million dollardan ko'p topgan. Endi tasavvur qiling, bir oyda 8 million dollarni. O'zbekistonda necha foiz odam bunaqa pul topadi? Katta-katta tadbirkorlargina topishi mumkin. Lekin shunchaki izlangan odam, o'zini ustida ishlagan odam, intizomga amal qilgan odam, ta'lim bergan va ta'lim bera olgan odamni shunchaki kuzatishligi uchun haq to'lashadi. Twitterda ham shunaqa odamlar bor, 100 minglab odamlar to'laydi nechidir dollardan. Uni fikrlarini o'qish uchun. Chunki u o'z sohasini professional. O'zbekistonda ham bor. Ya'ni ularni ish uchun treninglar o'tishadi-ku. Keladi, ular trening pul to'lashadi, trening o'tishadi. Lekin u trening narxlari qimmat. Lekin shunaqangi qatlam borki, arzimagan pul evaziga sizga butun dunyoni bilimlarni berishadi. Bu cheklanmagan. Siz hech qayerda 100 ming ta odamni sig'dira olmaysiz, hech qatti sig'dira olmaysiz. Ximorayni nech kishilik? Bir 10 ming ta odamni stadionlarda qanaqa? Da. Lekin uning uchun qanchalik katta xarajat va u yoqqa ketadigan svetni o'zi juda ham dahshatli. Lekin men sizlarga aytmoqchi bo'layotgan narsam, bitta odam butun insoniyatni o'zgartirish mumkinligi haqida gapiramiz. Bitta odam o'zi. Chunki uni shuncha odam kuzatadi va shuncha odam yana uni do'stiga gapiraverishiga xuddi men kabi. To'g'rimi? Ya'ni bitta odamni qanaqada fikrlari juda ham yaxshi bo'lgani uchun qolganlarga ham tarqab boradi. Shunaqa anolari bor. Aytmoqchimanki, insonda o'zi aslida erkak kishilarda bu dominant bo'lish anosi bo'lishi kerak. Fitratida bo'lishi kerak. Haqiqatda, chunki oldingi qabilalarni qarasak, nima uchun ma'lum bir shaxslar bitta insonni tanlagan? Ya'ni siz qachonki dominant bo'lasiz, siz
o'zingizning atrofingizdagi insonlarni o'zgartirsizgina bo'lasiz. Sizni odamlar dominant sifatida qaraydi. Chunki qabilalarda ham bitta odam o'zining qabilasining lideri bo'lgan, ularni holatini o'zgartirganligi uchun ularning atrofida odamlar yig'ilgan. Va ular qabilasiz yasholmagan. Va har bitta insonni bu dunyodagi missiyasi shunaqa bo'lishi kerak. Ya'ni siz professional bo'lishingiz kerak, kamida o'zingiz atrofingizdagi odamlarni hayotini yaxshilashingiz kerak. Mana bu dominantlik bo'ladi. Bu faqatgina u hatto parazit ham o'zini yashash uchun kurashadi. Parazit. Broni. Broni evaziga parazitlik qilib yashaydi. Lekin bu dunyodagi erkakning missiyasi atrofdagi insonlarni hayotini yaxshilash, bilim berish, o'zi professional bo'lishligi, qolganlarning hayotini o'zgartirishligi, unga qolganlar ergashishligi mana o'sha erkakdagi dominant hisoblanadi. Va biz shuning uchun yaxshilab o'zimizni aniqlab olishimiz kerak, erkaklar, yigitlar. Ya'ni TikTok, Instagram, YouTube'dagi qanaqadir bo'lmag'ur kontentlar jamiyatni 95-98% ya'ni internet kiradigan tabaqasining shuncha foizi ertalabdan kechgacha o'sha tarmoqlarda o'tiradi. Bu aslida o'zini aqlini tanib olgan odamlar uchun bir imkoniyat. Ya'ni o'sha kuni men Justinga aytdim, aslida men dunyoni o'zgartirgan odamlarni ko'rsangiz sanoqlidi. Qanday dunyoga bunday qaraylardi? Ko'rasizlar, sanoqli odamlarni ko'rasizlar. Bill Gates bo'ladimi, boshqa xullas ko'p bunaqa odamlarni sanasangiz, sanoqli odamlargina butun dunyoni o'zgartirgan. Va o'yin o'ynaganingizlarda sizlar o'yinchi bo'lasizlar va o'yinni qizg'in qilib beradigan botlar bo'ladi. Va biz ular uchun tipa botmiz. Ular katta-katta o'yinlarni qilishadi va biz ularni o'yiniga o'ynab beradigan qanaqadir botlar bo'lib qo'yamiz. Shuning uchun inson qanaqadir normalni oldiga qanaqadir missiya qo'yish kerak. O'sha missiyani bajarishligi uchun. Va bu yana o'sha narsa bilim olish, izlanish, intizom bilan bo'ladigan narsa xolos. Ya'ni oydan tushgani kimdir sizni miyingizni ochib ta'limni tiqib qo'ya olmaydi. Va sizni qo'lingizdan qanaqadir ish kelar, bu hamma o'ziga nima qodirligini o'zi biladi. Lekin har bitta insonda qanaqadir bonusi bo'ladi. Topish kerak o'sha narsani. Qanaqadir bonusingiz bordir, qanaqadir talantingiz bordir, qattadir. O'sha narsani topishingiz mumkin. Va o'sha ishni ustida siz professional bo'lishingiz va atrofingizga yaxshi insonlarni yig'ib, o'ta professional darajaga chiqish imkoniyatingiz bor va dominant bo'lishingiz ham mumkin. Aytmoqchiman, hamma bo'la olmaydi, bu aniq. Kimdir taslim bo'ladi. Haqiqatan kimdir taslim bo'ladi. Treyderlik, masalan, sohasini gapiradigan bo'lsak, 100 ta odam bir oyda, masalan, 1 yilda faraz oladigan bo'lsak, 100 ta odam kirdi deylik. 97-tasi chiqib ketadi, 3-tasi qoladi. Keyingi yil yana 100 ta odam kiradi, mana bu 3-tani boyqib, yana 97-tasi chiqib ketadi, yana 3-ta qoladi. Va yana odamlar kirishi bilan undan oldin kirganlarni boy qilib, o'zlari taslim bo'lishadi. Ya'ni shunchaki bitta sohaga qiziq qolsam yaxshi pul olib kelyaptim, marhamat taslim bo'ling, bo'ldi shu. Taslim bo'lganlar, misol men o'zim bilaman 10 talab kasbni o'zgartirganlar bor, 10 talab. Yigitlar unaqa narsa yo'q, ya'ni bitta kasbda ustida ishlab muvaffaqiyatga erishgan odamlar nechtayu, lotereya yutib olgan odamlar nechta. Albatta o'zini ustida ishlagan odamlar ko'proq muvaffaqiyatga erishadi. Chunki hammaga ham lotereya nasib qilmaydi. Va bu narsa bilan hayotingizni o'lchashini o'zi qanaqadir kulgili narsa. Juda ham yaxshi. Xoshotda uzr, men bora. Bemalol. Hozir shom namoziga vaqt kirib qolganini ham inobatga olgan holatda ozgina vaqtliroq tugatsak-da, coffee break'imizni boshlasak va bundan keyingi savol-javob formati bo'ladimi, xudo xolasa? O'sha savol-javob formatida davom ettirsak, hozir yarim soat tanaffus, coffee break va bizda 202-xonada namozga sharoitlarni tayyorlab qo'yganmiz. Rahmat kattakon. Şu an
Bir, bir.